Hava mavjlarida ozodlik. Muhtaram tinglovchi, mana hafta aylanib yana hafta savolli rukniga keldik. Bugun dushanba. Demak, O'zbekistonda internet nashrlarga erkinlik beriladimi, berildimi degan savol bu haftani savoli bo'ldi. So'nggi paytlarda O'zbekistondagi gazeta O'z, Olam O'z, 12 O'z, Podrobno O'z kabi internet saytlarida yangiliklar, o'zbekistonliklarni tashvishga solayotgan muammolar va boshqa mavzularda qiziqarli ma'lumotlar mushtariylarga taqdim etilmoqda. 1-aprel kuni Toshkent xalqaro aeroporti yaqinida joylashgan Zapravkada ro'y bergan portlash nomlari tilga olingan internet nashrlarida batafsil yoritildi. Mushtariylar bu ma'lumotlarni o'z vaqtida qiziqish bilan o'qishdi. Hafta savol ruknining bugungi sonida respondentlarga O'zbekistonda internet nashrlarga erkinlik berildimi degan savol bilan murojaat qildik. Demak, hafta savoli ruknining doimiy boshlovchisi Hasanjon yana studiyada. Hasanjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Hasanjon, bugungi hafta savoliga respondentlardan qanday javoblar olindi? Abdulla Iskandar, hafta savolining bu galgi mavzusi internet saytlari haqida bo'lgani uchun biz asosan shu sohaga aloqador bo'lgan va internetdan faol foydalanadiganlarga murojaat qildik. Respondentlar o'z kuzatishlaridan kelib chiqqan holda O'zbekistonda internet nashrlarga erkinlik berildimi degan savolga javob qaytarishdi. Masalan, o'zbekistonlik mustaqil jurnalist Dilorom Isoqova O'zbekistonda internet nashrlariga erkinlik berilganiga ishonmasligini aytdi. Keyingi yillarda O'zbekistonda O'z degan ishlab turibdi. Internet saytlar bu ro'yxatga olingan, o'zlari ruxsat bergan. Men aminmanki, ana o'sha berilayotgan muammolar ham hammasi kelishilgan holda, ruxsat bilan senzuradan o'tkazilgan holda beriladi. Bu ham bo'lsa o'sha ozgina insonlarni ichida yig'ilib qolgan bir nimani oldini olish uchun ozgina muammolarni yoritish va hukumat bu bilan shug'ullanyapti, O'zbekiston rasmiy hukumati degan bir nimani ko'rsatish uchungina shu fondni yaratish uchun qilinayotgan narsa. Va boshqa internet saytlar birontasini O'zbekistonda ochib bo'lmaydi, umuman ochib bo'lmaydi. Agar so'z erkinligi haqida gapiriladigan bo'lsa, gapirish yoki yozish mumkinligi haqida gapiriladigan bo'lsa, unda boshqa saytlarga ham bemalol kirish mumkin bo'lishi kerak edi va hech qanday to'siq bo'lmasligi kerak edi. Ming afsuski, qani boshqa mana shu hozir tilga olingan 5-6 ta o'zi bor saytlardan boshqa saytni kirib ko'ring, kira olmaysiz albatta. Bu juda muammo. Qandaydir proksilar orqaligina ochib o'qish mumkin bo'ladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu erkinlikka, so'z erkinligiga hech daxli yo'q narsalar. Bu hammasi ana o'sha yuqoridan belgilab berilgan dozalarda aholiga uzatilayotgan haqiqat. Cheklab kesilgan holda, kelishilgan holda berilayotgan haqiqat deb bilaman buni. O'zbekistonlik jurnalist Dilorom Isoqova edi. Ayni paytda Britaniyada faoliyat olib borayotgan mustaqil jurnalist Shohida Yoqub Dilorom Isoqova bildirgan fikrlarga qo'shilishini aytdi. Menimcha O'zbekistonda internet erkinligi bo'lmadigan yo'q, hech qachon bo'lmaydi. Chunki erkinlik bu yoki 100%, 20% erkinlik bo'lmaydi. Erkinlik bu erkinlik. Agar erkinlik bo'lsa, o'sha balkim butun nima internet ochiq bo'lsa, mana shu Fergana.ru, bloglar, u bu Twitterlar ham ochilsin. Lekin ochilmaydi-ku, shuning uchun bu erkinlik emas. Endi O'zbekiston ichida va tashqarisida faoliyat yuritayotgan ikki jurnalist deyarli bir xil fikrni bildirishibdi. O'zbekistonda internet erkinligi sohasida oldinga siljish bor deganlar ham bo'ldimi Hasanjon? Ha, albatta bundaylar bo'ldi. Masalan, Farg'ona News axborot agentligi rahbari Daniel Kislov O'zbekistonda internet sohasida juda oz bo'lsa-da oldinga siljish kuzatilayotganini aytdi, ammo u bu siljish vaziyatni keskin o'zgartira olmasligini alohida ta'kidladi. O'zbekistondagi rasmiy nashrlar qiziqarli va dolzarb mavzular haqida deyarli hech narsa yozmayotgan bir paytda buni internetda ozgina oldinga siljish deyish mumkin. Ammo bu vaziyatni keskin o'zgartirish uchun juda ham oz bo'lgan siljish. Menimcha O'zbekiston rasmiylari internet saytlari rivojiga ko'z yummoqda. Chunki hozir internet O'zbekistonda axborot olishning ommaviy vositasiga aylangani yo'q, dedi Daniel Kislov. Shvetsariyada siyosiy boshpana olgan yozuvchi Sapar Bekjon so'nggi yillarda O'zbekistonda internet sohasida ijobiy o'zgarishlar bo'layotganini payqaganini, xususan internetga erkinlik berishga harakatlar bo'layotganini aytdi. To'la to'kis berildi deb ayta olmayman, lekin berilish uchun harakatlar bo'layapti. Men o'z
tecrübemde eğer aktif bir edeyim basam 4 ay aldın blokum var şahsi narselerimini yazaman bu blokum birden ege birikildi Özbekistan'da açılmasıydı hiç kim açılmasıydı Facebook sayfam aynı kudu o şu şekilde birikildi ki yakından bir aydan bir kaydeden açılı yaptı hatta o şu nümeniyem Özbekistan Google uzdan doğrudan doğru kirip yani hiç kanaka proxy kullanmazsan doğrudan doğru kirip okuyucular sana fikir yöneticiler, e-mail yazıcılar sana birden ilgi açtı. Ve o şende bunu fikirleye başladım. Ha, ilk yıkana kadar tapşırı bugün bu nümelerge, sonra teşkilatlarge, bunlar da biraz erken koyuş. Şunun için hem ümmetliçer. Lakin hala halk, adi okuyucu bunu bilgiyetken yok. Fakat bana şu narsalar atrafıda oralaşıp yürgen ya o şey sahada yakın bugün adamlar kirip okup fikir bildiri yaptı. Şimdi olay bir şey yaptı ki bunun cezası yok. İşten edilmeydi. Buluş gerek bu genlerse sekin basayım baştan gel. Halkımız bunu biliş gerek. Akbarat tarikatış ve alış sekin basayım. Eğer baştan gel basa bunu arkası geladı o yüzdenimiz. Şunusu icabı. Demek bu Şveçeriye'de siyasi başkanı olgen yazıcı Sefer Bekcan fikirleriydi. Hatancay'ın hafta savalıge cevap belgelerinin arası da Özbekistan'da internet sayetleri erkin ve yakşı şahtam kademler bilen ilgari rozan yaptı degelleren buldu mu? Ha, tabii bundaylar buldu. Mesela Özbekistanlık jurnalist İlmira Tuhfatullina internet sayetleri kongildegi dek rozlanayotgani, cemiyatning demokratik rozlanış yolunu tanlagani bilen bağlıqligini aytdi. Demek Tuhfatullina atigi 20 yıl oldu müstakillikini kolge kirtgen mamlakette son yıllarda bu sohada katta işler amalge aşayotgani aytdi. Tut ничего удивительного нет. Это средства массовой информации, у которых широкие права. Это, наоборот, только радует нас всех. Bu yerda hayratlanarli hech narsa yo'q. Internet saytlari keng huquqlarga ega bo'lgan ommaviy axborot vositalari hisoblanardi. Ularda turli mavzular nashr qilinishi bizni quvontiradi. Jamiyat demokratik yo'ldan rivojlanishidan men xursandman. Agar fikr erkinligi ifoda etish imkoniyati bo'lsa, bu juda ham yaxshi. Men internet saytlariga kimdir ko'rsatma yoki buyruq bergan deb o'ylamayman. Buning zamirida qandaydir g'ayrioddiy narsalarni izohlashga hojat yo'q, dedi Ilmira Tuhfatullina. Muhtaram tinglovchi, efir vaqti cheklangani bois hafta savol ruknining O'zbekistonda internet narsalarga erkinlik berildimi degan savoliga respondentlar bergan hamma javoblar bilan tanishtirish imkoniyatiga ega emasmiz. Shu o'rinda eslatib qo'yishimiz lozim. Demak, O'zbekiston bir qancha xalqaro tashkilotlar tomonidan internet dushmanlari ro'yxatiga kiritilgan. Endi javoblarning to'liq matnini Ozodlikning internet saytida o'qishingiz va ayni savolga siz ham o'z javobingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Mümkün. Mümkün.